Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Xurshida Bonu bilan vidolashib, kuygan tepadan chiqqach, otini betinim choptirgan qalandar Samarqandga qosh qorayib, darvozabonlar darvozalarni yopishga hozirlanayotganlarida yetib keldi. Agar egnida suvoriy liboslari bo'lmaganda, ehtimol uni shaharga kiritishmas ham edi. Qalqonbek bilan Bosqonbek ahdlashgan joylarida shohizinda qabristoni ortidagi jarlikda kutib turishar, lekin Qashqirdan darak yo'q edi. Nahot aldagan bo'lsa, nahot oltinlarni cho'ntagiga urib qochgan yo sir asrorni ochgan bo'lsa, yo bilaks Qashqiram qo'lga tushib qoldimi? Qalandar ming xil xayolga borar, betoqat bo'lib, jarlikda u yoqdan bu yoqqa odimlar, lekin g'ilaydan hamon darak yo'q edi. Ana, milt-milt yongan ufq yulduzlari yonida Zuhro yulduzi ham ko'rindi. Olis yaqinda xo'roz qichqirdi. Endi Qashqirning kelishidan foyda yo'q. Qalandar qaytishni o'ylab, otining ayilini torta boshladi. Lekin shu payt tepada jar ustida allaqanday sharpa eshitildi. So'ng pastga yugurib tushayotgan ko'laga ko'rindi. Qalandar o'zini panaga oldi-da, ko'laga yaqinlashgach, oldini to'sdi. "Bu kim? Senmi Qashqir? Men darvesh." Qashqir hansirab to'xtadi. Qalandar uni yoqasidan ushlab o'ziga tortdi. "Tag'in ne bahona topib kelding, mug'ambir?" "Bahona emas, shum xabar," dedi Qashqir. U hamon hansirar, qattiq yugurganidanmi, qo'rqqanidanmi o'pkasini bosolmas edi. "Xo'sh," dedi Qalandar sabrsizlanib. "So'zla. Mirzo Abu Said zindondan qochibdi. Ko'k saroyda to'polon. Qachon? Buni Xudo bilmasa, bandasi bilmaydi. Boya kechqurun shahzoda zindon aylanib yurib bilib qolibdi. Qarasa, Mirzo Abu Said yo'q. Saroy ostin-ustun. Zindonbegining o'zi zindon qilindi. Qorong'ida Bosqonbekning kimgadir pisanda qilib, "Hab senimi?" degan ovozi eshitildi. Qalqonbek gurs-gurs yurib Qalandarning yoniga keldi. "Yorliqsiz borsak ne qiladi? Yorliq o'rniga qilich bor, og'a." Qalandar javob bermadi. Xayolidan "Bo'rining og'ziga tushgan butun chiqmas ekanda" degan fikr o'tdi. Ha, bir necha oydan beri qilingan harakat bekor ketgan edi. Qalandar bo'shashib, yerga o'tirib qoldi. Soy bo'yiga tikilgan ko'rimsizgina chodir yonida betoqat aylanib yurgan Amir Sulton jondor ot tuyoqlarining dupurini eshitib, o'g'irilib qaradi. Qir yon bag'ridagi sirak arshalar orasidan saman yo'rg'asiga yaydoq minib, Amirning zotli qora bayrog'ini yetaklab olgan Qashqir chiqib keldi. Qashqir nechundir og'zi quloqida ishshayib kelardi. Uni kutaverib toqati toq bo'lgan Amir jondor kumush sopli og'ir qamchisini o'ynatib Qashqirga tomon yurdi. "Qayda yuribsen, shaytoni basir?" Qashqir Amirning haqoratomuz so'zlarini eshitmaganday qiyg'och ko'zini qisib yana tirjaydi. "Faqir bir g'aroyib nimarsa ko'rdim, amirim." "G'aroyib nimarsangni qo'yib, otlarni egarla, iblis. Chanoqiyga kech qolamiz." Amir jondor kumush sopli qamchisi bilan guldor qizil saxtiyon etigining qo'njini chars-chars savalab chodirga kirib ketdi. Amirning darg'aza bo'lishi bejiz emas. Qashqir otlarga ketganda peshin ham bo'lmagan edi. Lekin peshinda soydan bir uyur yilqi o'tgan edi. Tushovda yurgan qora arg'umog'i tushmagur tushovni uzib yilqilarga qo'shilib ketdi. Qashqir saman yo'rg'asiga minib uyurni quvdi. Yilqilarni jilg'aning quyi tomonidagi kuygan tepa degan qishloq yonida zo'rg'a quvib yetdi. Lekin Amirning boquvli qora bayri tutqich bermay qirga qarab qochdi. Qashqir uni qir yon bag'ridagi bir bog'bonning chetan devor bilan o'ralgan bog'iga qamab zo'rg'a ushladi. Ushladi-yu boyagi g'alati nimarsaga ko'zi tushib lol bo'lib qoldi.
Bu numarsa Mavlona Muhiddinning ojizasi, shoir Qalandar Qarnoqiyni shaydo qilgan va nihoyat Mirzo Abdulatovning haramidan qochib yashirinib yurgan husnda tengsiz sanam Xurshida Bonu edi. Qashqar Qorabayirni tizginidan ushlab, bog'dan olib chiqib ketayotganda boloxonada turgan joyida ko'rib qoldi. To'g'rirog'i, olis-olislarga tikilib turgan bu parivash bir ko'rindi-yu yo'q bo'ldi. Go'yo sharpa sezgan ohuday hurkib qochdi. Lekin pushtirang ipak ko'ylak kiyib, yuziga zar sochilgan, harir durra tashlab olgan bu nozanin bu yerlarga shunchalik yot va shunchalik go'zal ediki, Qashqar garchi uni hech qachon ko'rmagan bo'lsa-da, darhol fahmladi. Bu o'sha Qalandar Qarnoqiyni aqli hushidan ozdirgan Shahzoda Abdulaziz Amir Ibrohimbekning o'g'lidan tortib olgan, endi esa Mirzo Abdulatov bilan Amir Jondor qidirib yurgan nodirayi davron edi. Husnda tengsiz bu sohib jamolning qochishiga Qashqar o'zi yordam bergan bo'lsa ham, Qalandar Qarnoqiy uni qayoqqa gumdon qilganini bilolmay dog'da yurgan edi. Omadi kelgan ekan, bugun bu sir asrorni ham bilib oldi. Uning olisdan ishlayib kelishi ham shundan edi. Qashqar bu xushxabarni amirga aytib, uni xushnud qilish niyatida edi. Lekin boshiga mugiz bitsa, o'z xo'jasini suzadigan bu eshak uning so'ziga quloq ham solmadi. Quturgan itday qopib berdi. Juda soz. Bir jihatdan bu ho'kizning shunday qilgani ham yaxshi bo'ldi. Qashqar bu sirni arzonga sotmasligi darkor. Amirjondor beliga qilichini taqib chodirdan chiqdi. Go'yo 5-10 nafar qaroqchilar yig'iniga emas, Ko'ksaroyga Mirzo Abdulatov huzurida bo'ladigan mashvaratga tashrif qilayotganday zarbof tonini kiyib, kumush kamarini bog'lab olibdi. U hamon qovog'ini solganicha gurs-gurs yurib kelib, tipirlab turgan Qorabayirni jilovidan oldi. G'ilay yordamida og'ir gavdasini egarga tashlab, otiga qamchi bosdi. Kun botgan, lekin qorli cho'qqilarni chulg'ab olgan ulkan alanga so'nmagan, butkul borliq, osmonopar tog'lar, ko'm-ko'k archazor qirlar, yam-yashil yaylovlar, sharqirab oqqan soy, hammasi go'yo bu ulkan alanganing shu'lasiga chulg'angan u bo'lakcha bir tiniqlik kasb etgan. Tog'i toshlargina emas, hatto maysalarga ham oltindan jilo berilganday mayin tovlanar, shabadada yastangan o'tloqlar, dam ko'k sarg'ish ipakday eshilar, dam qizg'ish rangga kirib, yal-yal yonardi. Qayerdadir ko'kda, ko'z ilg'amas balandlikda sufi to'rg'aylar vijir-vijir qiladi. Tog'i toshlar panasida kakliklar sayraydi. Ahyon-ahyonda ot tuyoqlarining ostidan qirg'ovullar pir-pir otilib chiqadi. Lekin semizligidan ko'p ucholmay, o'zini yerga tap-tap tashlaydi. Har safar ot tuyoqlari ostidan qirg'ovullar pir-pir uchib chiqqanda, tiran xayolga cho'mgan Amir Jondor sapchib tushadi-yu, ichida qattiq so'kinib qo'yadi. Lekin sal o'tmay, yana xayolga ketadi. Amirdan qolmay deb saman yo'rg'asini tinimsiz qamchilab borayotgan Qashqar esa hamon nogahon ko'zi tushgan boloxonadagi sanam to'g'risida o'ylaydi. Uning ko'z oldidan hanuz bir ko'rinib g'oyib bo'lgan nozanin ketmas, nazarida nozanin bir lahzagina namoyon bo'lganda bu keng jahon charaqlab ketganday tuyulardi. U endigina bu mislsiz go'zalni deb Qalandar Qarnoqiyning tarki dunyo bo'lganini ham, Amir Ibrohimbekning o'g'li qatl qilinganini ham, Mirzo Abdulatov, hatto Amir Sulton Jondorning o'zi ham nechundir dog'da yurganiga hammasiga tushundi. Lekin u hozir oftob yangliq ko'zini qamashtirib yuborgan bu ma'yus sanam to'g'risida emas, ko'proq Amir Sulton Jondor to'g'risida o'ylardi. Oldinda ot choptirib ketayotgan Amirning o'tovday cho'ng gavdasiga tikilib borarkan, Qashqar unga bu xushxabarni aytmaganini eslab suyunardi. Mana, 2 haftadan oshdi. Abu Said Mirzo zindondan qochgandan beri Amir Sulton Jondor Tarxon shahzodaning qahridan qo'rqib, bu yerlarda jon saqlab yuribdi. Amir bilan birga Qashqar ham qochdi.
qochmay chorasi qolmadi. Zero avvallari Hazrat Nizomiddin xomushdan qo'rqqan bo'lsa, so'nggi paytlarda shahzoda ham uni shubha ostiga olganini sezib qoldi. Ular Dorus saltanatida tura olmay, bu tog'larga qochib kelganlarida giyohlar endigina unib chiqqan edi. Mana endi o'tlar tizzadan kelib qoldi. Tog'lardagi yovvoyi o'riklarning dovuchchalari nuhatday bo'ldi. O'zlari ham inson nigohidan yiroq bu tog'larda yovvoyi hayvonlarday kun kechirishyapti. Shahzodaning ayg'oqchi va sipohlaridan qo'rqqan Amir bir kun bir joyda muqim tura olmaydi. U soydan bu soyga ko'chadi, g'orlarga kirib, yo jarliklarga tushib, ko'rimsizgina eski chodirini tiktirib, pusib yotadi. Qashqar esa kunduz ov qiladi, qirg'ovul pirg'ovul otib, xo'jayinni boqadi. Kechalari esa chor atrofdagi qishloqlarga o'g'irlikka boradi. Ovi yurishgan kunlari bitta yarimta qo'ymi, echkimi topib, otiga o'ngarib qaytadi. Lekin so'nggi paytlarda o'g'irlikka chiqish ham xatarli bo'lib qoldi. Qishloqlarda usiz ham ulpon va jarima yig'uvchilar ko'payib ketdi. Dehqonlar norozi bo'lib g'alayon ko'tardi. Chamasi ulponchilar yolg'iz yurmay, qurolli sipohlar, yasovullar yetagida kelishadigan bo'lishdi. Amir ham tinch yotmas edi. Ora sira goho 3-4 kunda bir, aksariyat qorong'i tun qo'ynida pana-pana joylarda 5-6 noma'lum kimsalar yig'ilishib maslahat qilishadi. Amir jondor chanoqiy deb atagan bu maslahatlarga qashqarni chaqirishmaydi. U odatda otlarni qo'riqlab, olisroqda yuradi. Qashqir uni chetlatganlaridan ranjimas, lekin uni qo'shmaganlari uchunmi, bu chanoqiylar juda sirli tuyular va ko'nglida qiziqish uyg'otardi. Kunlar shu yo'sin o'tib bormoqda, biroq bu xufiya chanoqiylarning foydasi ko'rinmaydi. Zotan 5-6 quvg'inda amirlarning qo'lidan ne keladi? Boshida toj, tagida taxt, qo'lida sanoqsiz lashkari bo'lgan shahzodani sarnugun qilmoq osonmi? So'nggi kunlarda Qashqarni ko'p o'ylatgan bu xayollar bugun uning miyasidan chiqmay qoldi. Mana hozir ham oldinda borayotgan Amirning o'tovday cho'ng gavdasiga qayta-qayta tikilib qararkan, nogahon xayoliga bir o'y kelib, a'zoyi badani jimirlab ketdi. Agar Qashqar to'ng'iz mijoz bu Amirni tark etib, Ko'ksaroyga qaytib borsa ne bo'ladi? Qaytib borib, shahzodaning oyog'iga yiqilsa, boyagi husunda tengsiz parivashdan darak yetkazsa, ne qiladi? Shahzoda uning gunohlaridan kechmaydimi? Nechuk kechmasin, kechadi. Toki qayda yuribsan deb so'rasa, ul nodirai davronni qidirib yurgan edim, uni topmay qaytmayman deb qasam ichgan edim deydi. Agar shahzoda tilasa, Amir Sulton jondorni va hattoki Qalandar Qarnoqiyning o'zini ham ushlab bermoq qo'lidan keladi. Negaki, Qalandar Qarnoqiy ham tuzoqdan qo'rqmay, o'zini tariqqa urgan bedanaday shahzodaning ayg'oqchilaridan qo'rqmay, bu suluvning qo'yniga kirib yurgandir. Bu o'ylardan hayajonlanib ketgan Qashqar saman yo'rg'asini ust-ustiga qamchilab, Amir jondorga yetib oldi. Amir jondor ensasi qotganday bir o'qrayib qaradi-da, otining jilovini qirga burib o'rlab ketdi. Bu qirning etagidan kuygan tepa qishlog'iga olib boradigan o'zan o'tar, o'zanda namozshom paytlari odamga avjum bo'lar edi. Amirim, qirning ortida kuygan tepa bor, u yerlarda odam ko'p bo'ladir. Amir jondor qir yon bag'rida o'sgan yolg'iz archa yonida to'xtadi. Barvasta gavdasini og'ir tebratib egardan tusharkan, qishloq soyning u yuzida deb jerkin qarab, bu yuzida yolg'iz qo'rg'on bor. Qirga chiqib qo'rg'onga qara. Qo'rg'on ichida ikki joyda o't yonmog'i darkor. Ikki joyda o't yonsa, kelib xabar berasan. O'qtingmi shaytoni basir? O'qtim amirim. Qashqar qirga ot soldirib chiqquncha tog' cho'qqilari ustida lov-lov yongan qirmizi shafaq so'nib, vodiy mayin qorong'ilikka cho'mdi. Pastdagi soy va soy bo'yidagi qo'rg'on ko'rinmas, faqat soyning u yuzidagi bog'lar orasidan o'choqlarda yongan olov shulasi milt-milt etardi. Qashqar otini niqtab qirdan endi tusha boshlagan ham edi, qayerdadir oldinda olamni chulg'ab olgan mayin qorong'ilik orasida birdan lov etib gulxan yondi.
Qashqir hadiksirab to'xtadi. Gulxan xila olisda yonsa ham, uning aylanasida yivirsib yurgan allaqanday ko'lagalar ko'zga chalindi. Sal o'tmay amir aytgan ikkinchi gulxan ham lov etib yondi-yu, qo'rg'onning baland devorlari atrofida darvoza oldida ot o'ynatib yurgan suvorilar ko'rindi. Qashqir saman yo'rg'aning boshini orqaga burdi. Lekin bu payt tepadan ot choptirib tushib kelayotgan amir jondorning o'zi ko'rindi. U amirlar kelmish, orqamdan chop deb buyurdi-da, Qashqirning yonidan ot o'ynatib o'tib ketdi. 2 haftadan beri odam qorasidan qo'rqib, pana-panada pusib yotgan amir jondorning bu qilig'i Qashqirga g'ayritabiiy tuyuldi. Lekin buni o'ylab turishga fursat yo'q edi. U ham otiga qamchi bosdi. Qo'rg'on darvozasi oldida ularni bir guruh suvorilar, qo'llarida mashal ushlagan allaqanday notanish navkarlar qarshi oldi. Amir jondor ular yordamida otdan tushgach, Qashqirni chetga tortdi. Darvozadan jilmay kelgan-ketganlardan voqif bo'lib tur. Kimlar keldi, kimlar ketdi, barini bilib ol, uqdingmi? Amir qamchisi bilan etigini chars-chars urib, qo'rg'onga kirib ketdi. Qashqir otlarni chetroqdagi tolga bog'lab, orqaga qaytar ekan, soydan yana bir guruh suvorilar chiqib kelayotganini ko'rib, istiqbollariga shoshildi. Lekin mashal ushlagan navkarlar undan oldin yetib borib, suvorilarni otdan tushira boshlashdi. Qashqir navkarlarga aralashib, quralashib, otlarni jilovidan olarkan, birinchi bo'lib otdan tushgan qora cho'qqi soqolli salladar ulamoni tanib, yuragi o'ynab ketdi. Otdan birinchi bo'lib tushgan bu salladar ulamo ko'pdan beri ko'zga tushmay yurgan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari edi. Shayxul Islom janoblaridan keyin shahar dorug'asi Mironshoh otdan tushdi. Mironshoh bilan Shayxul Islom janoblarini qo'rg'ondan chiqib kelgan sersavlat bir amir qarshi olib ichkariga boshladi. Qashqir bu amirni ham tanib, yana boyagiday g'alati bo'lib ketdi. Ignadagi suvoriy liboslari o'ziga ko'p yarashgan. Sarvday xushqomat, xushsurat bu odam Mirzo Ulug'bek hazratlarining suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir edi. Mirzo Ulug'bek hazratlari toj u taxtdan judo bo'lib, qatl qilingandan keyin Bobo Husayn Bahodir ham qaygadir g'oyib bo'lgan, Mirzo Abdulatov uni ham ko'pdan beri qidirtirib topdira olmay dog'da edi. Vo ajabo, bu nomdor arkoni davlat va arkoni harb, din peshvolari-yu, bek va begzodalar bu eski qo'rg'onda ne qiladi? Amir jondor aytgan katta chanoqida ne bitim tuziladi? Qashqir qorong'ida darvozada turgan navkarlarning ko'zini shamg'alat qilib, lip etib qo'rg'onga kirmoqchi bo'ldi. Lekin navkarlardan biri ko'rib qolib, yo'lini to'sdi. Qashqir bir-bir bosib, otlar yoniga qaytdi. Chakmonini shuvoqzorga to'shab yon boshladi. Chanoqiga chaqirilganlar kelib bo'ldi chamasi, darvozada turgan navkarlar qo'llaridagi mashallarni o'chirib, qo'rg'onga kirib ketishdi. Qo'rg'ondagi gulxanlar ham so'ndi. Faqat bir joyda yonayotgan olovning shulasi ko'zga chalinar, u yerda kabob pishirilayotgan bo'lsa kerak, qovrilgan go'sht va piyoz hidi dimoqqa gup-gup urib, Qashqirning ishtahasini qitiqlar edi. Qashqir chalqancha yotib, osmon to'la g'uj-g'uj yulduzlarga tikildi. Nazarida osmonni to'ldirib yuborgan bu oppoq yulduzlar go'yo unga ko'z qisib mazah qilayotganday, ular go'yo yulduz emas, olam sirlaridan xabardor allaqanday jonli narsalarday bo'lib tuyuldi. Mirzo Ulug'bek hazratlarini shahriyori falak iqtidor deguvchi edilar. Bu hududsiz koinotning barcha sir asroridan voqif donishi jahon deguvchi edilar. Shu sabab ulamoi kiromlar u zoti sharifni ham yomon ko'rishar, ham undan qo'rqishar edi. Fil haqiqat, bu so'zda bir hikmat borga o'xshaydi. Kimki u donishi jahonga g'animlik qilsa, holi voy bo'ldi.
Mirzo Ulug'bek hazratlariga qilich ko'targan battollardan biri Said Abbos edi. U ham Haq taoloning qahriga yo'liqdi. A'lo hazratlarining tuzini yeb, tuzlig'iga tuflagan qancha amiru umaro qatl qirg'inga uchradi. Endi navbat shahzodaning o'ziga keldi. Qashqar boya yo'lda o'ylagan o'ylari esiga tushib, eti junjikib ketdi. Yo'q, Padarkush degan nom chiqarib, duoibad bo'lgan bu sallohga yukini bo'lmaydi. Bu chanoqiga Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddinday zoti oliylar, Amir Sulton jondor bilan Bobo Husayn Bahodirday sarkardalar yig'ilmishmi? Bas, shahzodaning kuni sanoqlikdir. Qashqirning dilini vodiyni chulg'agan qora shom yang'liq qora g'am chulg'ab oldi. Xayolidan bu jahannamga hech bir kimsani omon qoldirmay turgan bu ikki o't orasiga nechun tushib qoldim degan fikr kelib, ko'ngli alg'ov dalg'ov bo'lib ketdi. Lekin qancha o'ylamasin, bu betizgin g'am, betasalli savolga javob topolmadi. Qashqar ota-onasini eslay olmas, esini tanibdiki, bir narsani bilar, u ham bo'lsa Samarqand bozori edi. U dong'i mag'ribdan mashriqqa ketgan shu ulkan bozorda meshkopchi, karvonsaroylarda farrosh, hammomlarda go'lahli qilib katta bo'ldi. Qilmagan ishi, kirmagan ko'chasi qolmadi. O'g'irlik ham qildi, kallakesarlik ham. Axiri gunohlarini yuvmoq niyatida zohidlikni ixtiyor etib, xilvatga kirgan edi. Xilvatda ham osoyish topmadi. Sabiylik yoshida bir o'g'ri kazzobning qo'liga tushib o'g'ri bo'lgan edi. Go'shanishillik paytlarida Hazrat Nizomiddin Xomushning nazariga tushib ayg'oqchi bo'ldi. Alhol, bu battol amirning tuzog'iga ilinib, ikki o't orasida qoldi. Mana, yoshi 40 dan oshdi, lekin bu bebaqo dunyoga kelib ne yorug'lik ko'rdi. Qashqir lablarida sho'rtak bir narsa sezib, negadir o'pkasi to'ldi-yu, o'zini tutolmay, piq-piq yig'lab yubordi. Bas, bu gunoh yo'ldan qaytmoq, begunoh mu'minlar qoniga botgan bu shahri azimdan bosh olib chiqib ketmoq darkor. Boshqa chora yo'qdir. Qashqir alamli xayollar ummoniga cho'mib, pinakka ketgan ekan, kimdir yelkasidan turtib uyg'otdi. Otlarni egarla yasavul, mehmonlar tarqaladir. Qashqir ko'zlarini ishqaladi, shosha-pisha o'rnidan turdi. Qarshidagi yuksak cho'qqilar ortidan oltin barkashday yaltillagan to'lin oy ko'tarilmoqda. Oyning go'yo sut bilan yo'g'rilganday mayin shu'lasiga cho'milgan vodiy, baland tog'lar, soyning u yuzida elas-elas ko'ringan bog'lar, sharqirab oqayotgan jilg'a, qo'rg'on tevaragida kishanlarini sharaqlatib o'tlab yurgan otlar, butun olam allaqanday g'alati xayoliy bir manzara kasb etgan edi. Qashqir boyaki qo'rg'on va boyaki soy emas, go'yo boshqa bir olamga kelib qolganday bir daqiqa hayron bo'lib qoldi. Keyin darvozada g'alag'ovur boshlanganini eshitib, shosha-pisha otlarni yugallab, ayillarni tortdi. Bu otlarni yetaklab darvozaga borganda ichkaridan qorong'ida oqqushday ajib tovlangan oq tulporini o'ynatib Bobo Husayn Bahodir chiqdi. Dorug'a Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari esa darvozada Amir jondor bilan xayrlashmoqda. Boshqa navkarlar ulardan yiroqroqda qo'l qovushtirib turishardi. Amir jondor nechun kuttirasen deganday Qashqarga bir o'qrayib qaradi-da, Mironshoh va Shayxul Islom janoblari bilan tezroq xayrlashib, qora bayrani jilovidan oldi. Chetroqda turgan sipohlarning biri yugurib kelib, uni qo'ltig'idan ko'tarmoqchi bo'ldi. Lekin odatda otga o'zi minolmaydigan Amir jondor bu safar sipohni itarib tashlab, bir talpinishda og'ir gavdasini egarga oldi. "Xo'sh, omon bo'ling, pirim. Allohga topshirdim, Amir." Amir jondor betoqat arg'imog'ini ust-ustiga qamchilab, qo'rg'on ortidagi qirga chiqquncha ot choptirib bordi. Qirga chiqqach, otini jilovidan tortib, pastga, oy shu'lasida qorayib ko'ringan qo'rg'onga o'girilib qaradi. Qo'rg'on oldida hamon allaqanday ko'lagalar g'imirlab yurardi. "Xo'sh, chanoqiga qaysi zoti oliylar tashrif etmiş, tanidingmi, yasovul?" Qashqar odatdagiday ehtiyotkorlik bilan javob berdi. "Qaydam, qorong'ida uncha tanimadim, amirim.
Mug'ambirlik qilasen shaytoni basir. Billohi azim amirim, bilmasang bilib qo'y. Bul chanoqiga Dorus Saltana dorug'asi Mironshoh bilan Shayxul Islom Burxoniddin janoblari lutfan tashrif buyurmishlar. Boya nechun shoshganimni endi uqtingmi g'ilay? Uqtim amirim. Qashqir Saman otini niqtab amirga yaqinroq bordi. Chanoqida ne maslahat bo'ldi? Bu darbadarlik g'urbatidan qachon xalos bo'lurmiz amirim?